Urmoqchi emasman. Tashla mana buni. Sen nega yig'layapsan? Beshta o'g'lingni taqdirini hal qilib kelyapman. Mana bu yoqqa. Voy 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 voy. Beshta o'g'lingga beshta kelinni bir kunda olib keladigan bo'lib qoldim. Sarpa sendan, xizmat bizdan. Muborak. Norinboy, xushxabar olib keldim. Xushxabar. Mana xushxabar olib keldim. Qani o'qing, eshitaylikchi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. O'qi. O'qing. Ergashev Norin Xayrullayevich el yurt hurmati ordeni bilan taqdirlansin. Tabriklayman, qutlug' bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Shoshmanglar, shoshmanglar. Yana bir xushxabar bor. O'zbekiston havo yo'llari kompaniyasi har bir bolangga bittadan alohida 5 ta uy berdi.